Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Kanalimiz obunachilari, hammanglarga bugungi kunlar xayrli o'tsin deb, Alloh kuch quvvat bersin deb, bugun Sirdaryo viloyati birinchi sovxoz bozoridan efirlarimizni boshladik. Ichkari to'la ekan akalar, sotilganlarni sekin chiqarib beramiz. Nechi pul bo'ldi, usta aka? 16 million bo'libdi mana. 16 millionga chiqib ketyapti biya. Usta aka, nechi pul bo'ldi? Shirigi bor, ku 45 million bo'lgan. 45 million bo'libdi mana ikkalasi akalar. Bo'ylari 1.20 ga yaqin, 45 millionga chiqib ketyapti ikkalasi mana. 45 millionga akalar. Bo'ylari 1.20 ga yaqin novvoslari. Nechi pul oldi? Nechi pul? 30 million 400. 30 million 400 ga mana ena bola chiqib ketyapti. Bolasi novvoschi ekan. 30 million 400 ga. Bo'ylari 1.20, ola parodan akalar. Nechi pul oldi akam? 21 million 600. 21 million 600 bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekanman. Necha oylik? 20. Mana bo'g'oz, mana toylarimiz kirib kelyapti. Nechi puldan ekan bular, usta aka? 20 dan kami bor deyilyapti toylarimiz. Bo'ylarini endi buni bilamiz, taxmin qilib aytamiz, 1.50 1.60 atrofidagi toylar. 20 milliondan xayri bor deyilyapti. Sigir nechi pul ekan aka? 20 kam bor. Bo'g'ozmi? Necha oylik? 5-6 oylik bo'g'oz, mana 20 million kam bor deyapti akalar. Usta aka, nechi pul bo'ldi? Ikkitasimi? Ha, bo'ldi, bu ikkalasi bo'ldi. 44,5 ga chiqib ketyapti mana ikkitasi. Bo'ylari 1.20 ga yaqin, 44,5 ga. Usta aka, nechi pul bo'ldi tog'a? 98 ga mana chiqib ketyapti toyimiz. 98. Ena bola nechi pul bo'ldi aka? 32. Bolasi novvos munajimmi? Novvos mana 32. Necha litr sutga? 8 taga mana 32 million bo'lib chiqib ketyapti akalar. Bolasi novvos. Bolasi kichikroq novvos ekan. Jigarlar, Sirdaryodan obuna boryapsiz videomizda. Sirdaryolik jigarlar obuna bo'linglar. Necha pul bo'ldi aka? 14. 14 millionga chiqib ketyapti mana qisirimiz. Paylab tur endi. 14, bo'ylari 1.15 dan baland. Xudo xolasa realniy sotilganlarni chetdan chiqarib beryapmiz aka. Hisobinglar chiqarib olasizlar. Sirdaryo viloyati birinchi sovxoz bozoridan akalarim. Sirdaryolar kuzatayotgan bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana sementalimiz chiqyapti, xudo xolasa qani so'raymiz narxi nechi pul bo'ldi ekan. Aka, nechi pul bo'ldi? 3100 dollarga mana chiqib ketdi hali xunajinimiz akalar. 3100 dollarga. 37 millionga ketdi. Bermadi 37 millionga. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 27 millionga mana bo'g'ozimiz chiqib ketyapti. Kuni qo'ygan bo'g'oz akalar. Haligi sementalimiz 37 millionga bermadi. Hozir 37 million 200 ga beribdi. Ular nechi pul? Tog'a, nechi pul bo'ldi bu novvoschi? Yana bola 27 million bo'ldi. Ha, bo'ldi, haligi bolasi bilan. Hozirgi o'tgan sigirimizni bolasi novvos ekan, 27 million bo'libdi. Aka, nechi pul bo'ldi? 17,5 million xunajinimiz akalar. Mana rasa kiryapti otlar aka, bu yerga ko'p kirar ekan otlar. Sirdaryolik jigarlar obuna bo'lishni unutmanglar. Katta novvoslar kiloga akalar 62 mingdan 70 minggacha bo'lyapti Sirdaryo viloyatida katta novvoslar kiloga. Katta novvosi borlar hisobinglar chiqarib olaverasizlar. Karimus kanaliga o'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Yangi kanalimizni ochdik, eski kanalimiz hozir ishlagan yo'q. Mana qo'chqorlarimiz qani nechi pul bo'ldi ekan bir so'raymiz, xudo xolasa. Katta qo'chqorlar ekan. Rosa so'ysa bo'ladigan. Nechi puldan ekan? Nechi puldan olindi? Yo'q, sotilmadi. Nechi puldan deyapsizlar? Qancha? Qanchadan? Har xilda bozorga kirib. Endi olib kirib ketishyapti ekan, narxlarini har xil deyapti akalar. Narxini hali aytgan yo'q. Aka, nechi puldan bo'ldi qo'chqorlar? 9dan. 100 kam 9 milliondan bo'libdi mana akalar. Qo'chqorlarimiz chiqib ketadi. 100 kam 9 milliondan. Akalarimiz olib kirib ketyapti xudo xohlasa. Narxlarini kirib aytamiz deyapti. Qani sigirimiz chiqqan. Nech pul bo'ldi tog'a? 13 million 600. 13 million 600 ga mana qisir chiqib ketadi. Bo'ylar 1.15 atrofida. Toylarimiz nech pul bo'ldi? Nech puldan bo'ldi? 27 bo'libdi ikkovi mana akalar. 27 ga chiqib ketyapti ikkalasi. Nech pul bo'ldi yana bola? Tog'a? 22 million. 22 millionga mana ena bola chiqib ketyapti. Bolasi novvozcha. Bo'ylari 1.20 ga yaqin. Bir katta toy. Nech pul oldi tog'a? 13 million 13 million 800 ga chiqib ketyapti mana xudo xolasa. Toylarimiz 13 million 800. Nech pul oldi aka? Ha. Hozir ko'ramiz, ko'ramiz. Nech puldan bo'ldi aka? 14 million 200. 14 million 200 dan chiqib ketyapti mana akalar. 14 million 200 dan bo'ylari 1.20 ga yaqin xunajinlarimiz. 14 million 200 dan ketdi Sirdaryoda. Ya'ni novvosimiz nech pul oldi aka novvos? 21 millionga bo'ylar 20 atrofida novvosimiz chiqib ketyapti. Bu nech pul oldi aka? 21 bo'pti bunisi ham mana. Bo'ylar 20 atrofida 21 million chiqdi. Ena bola nech pul oldi? Aka 23 bo'ldi, ikkovi bir joyda 45 bo'ldi. 45 million bo'pti uchalasi bir joyda. Bo'ldi, bo'ldi. Bunisi, bunisi. 45 millionga mana shu to'ralasi bo'pti akalar. 45 millionga to'ralasi chiqib ketyapti akalar. Bo'ylari buniki 1.20, nariginiki ham 1.20 atrofida ekan. Ya'ni qo'zilarimiz nech puldan bo'ldi ekan? Aka qo'zilar nech puldan bo'ldi? 7,5 ga bo'ldi uchalasi. 7,5. Qo'chqara hammasi? Yo'q, ikkitasi Ikkitasi qo'chqar, bittasi so'liq. Cho jonivor nima bu yurmayapti? Cho. Ikkita qo'chqar, bitta so'liq 7 million bo'libdi mana. Ya'ni qo'ylarimiz nech puldan bo'ldi tog'a? 2,5dan. 2,5 milliondanmi? Qisir ekanda. 2,5 milliondan qisir. 18. 18 millionga bu xunajinimiz chiqib ketyapti. Narigilar 2,5 dan bo'libdi. Yaxshi arzon bo'libdi. Qo'ylarimiz. Ya'ni nech pul oldi ekan bunimiz? Nech pul oldi tog'a? 34. Bo'g'ozmasa? 34 million bu. 34 bo'libdi. 3 million 400. Yana so'liq qo'yamiz. Mana akalar, Sirdaryolik birodarlar, sog'inganlarga laklarni bosib, gumbillatib kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Shunday kirib mana sotilganlar. Nech pul oldi tog'a? 6,5 millionga mana chiqib ketyapti. Qo'chqorimiz. Mana bu nech pul oldi ekan? Nech pul oldi? Nech pul oldi? 11,5 ga mana xunachinimiz chiqib ketyapti. Bo'ylari 1.10 ga yaqin xunachi 11,5 ga chiqib ketyapti. Realni sotilganlarni qo'yib beramiz akalar. Nech pul oldi aka? 11 million 200 ga chiqib ketyapti mana xunachini. Qayoqdasan? 11 million 200 ga. Turkmanmi nerede bayağı joyda xatman olib keling. Bir bola yo'q, kallam Hisobinglar chiqaraverasizlar akalar. Bozorlar to'lgan. Bozor to'la. Kirib yurgani, oyoq qo'ygan joy yo'q akalar. Hammanglar joninglar sog' bo'lsin, obuna bo'lishni unutmanglar.